Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir mashinasi mana. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Nexia ikki so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia ikki. Mana Nexia ikki so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia ikki. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir mashinasi mana. Belkalarimiz Sonstromlar motorli mashina, metan gaz qo'yilgan. Akkumulyatorlar yangi. Traskamiz tozami aka? Hammasi toza. Balonlarimiz yangi turibdi. Zapas balon hammasi bormi aka? Balonlar hammasi bor. Mana eshigini ochib ko'ramiz. Olib chiqamiz bor avtomashinada probeg 211 ming metrasi ham mavjuddan. Ya'ni 20 ming metr. Qulplari bor ekan bu mashinada. Ha, bor qasini. Kaltachani. Mana orqa eshiklar. Og'on ham olib chiqamiz, hammasi bor. Eshiklar shunga bo'lganmi aka, polnimi? Polni chiqdim, shunga bo'lganmi aka? Hop. Metan gaz, temir metan. Mana zapas balonlarimiz joyida chaqlab hozir turibdi. Aka narx qancha bo'lyapti aka? 45 ta. 45 million narx o'sha. Variantiga ham bormi aka? Kelsa bo'ladi. Naqdga kelsamiz faqat. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Qiziroq tumanidan avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lyapti aka? 39 bo'ldi. 39 bo'ldi, berilmadi avtomashina. Dedingiz qanchadan o'tib kelishamiz aka? 40 dan o'tsa beraveramiz. 40 dan o'tsa kelishamiz. Telefon nomeri ayting. 99 lik. 99 kodi bilan. 428. 428. 1025. 1025. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yili. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Donus 1.6 motorli avtomashinamiz, metanlarimiz bor. Super konserv varianti. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Ayon tarafimizdan ko'rinishi. Balon holatlarimiz burada. Başta hamas mana yedirilgan. Salon eshik ochiqlarimiz bor. Poligimiz bor, chiqqan bor. Nechi kilometr yurgan ekan? 120 ming probeg. Richaklar almashgan. Chaqolgan avtomashinaga bar ham bor. Uyda registrator ham bor avtomashinada. Mijikar ham bor. Mijikarlargacha ham bor. Kraska tozami? Orqa kapotida petno bor. Orqa kapotida petnosi bor ekan. Pastni ham ochib ko'ray. Metallar. Mana tarafdan ko'rinishi. Mana temir metani bor. Zapas balonimiz joyida turibdi mana akalar. Bularni qanchaga qo'yish kerak? Mana tarafdan ko'rinishi. Narx qancha bo'ladi desak? 60 ta. 60 ta narx qo'yiladi. Variantiga ham beramizmi yo'qmi? Yo'q, naqd. Naqdga kelishamiz qayerdagi? Qumqo'rg'on tumani avtomashinasi. Hoziroq yetmasa kutamizmi aka? Hoziroq yetmay qolsa? Yo'q, yo'q, naqd joyiga. Joyiga naqd bo'lishi kerak. Telefon nomeri aytib qo'ying. 94 lik 94 kodi bilan 200 1185 raqamlarimiz. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Hop, akamiz kraskasini hammasini radnoy gapdi mana. Sonstromlar motorda metanlar ustunlikda qilingan mana. Otirmas akkumulyatorlar ham yangi turibdi. Bundan tarafda ko'rinish mana. Radial balonlardan taqilgan. Salon ko'rsak. Salon eshigi ochiqlar mana poligimiz bor. Shohol qolmagan, lekin sedanlar yaxshi holatda turibdi. Mana audio sistemalarimiz 328 ming probeg bo'lgan. Hop. Boshqa tomonda aytar, o'zgartirish yo'q, orqasini ochsa. Ha, ochib ekan. Hop, eshigi ochiqlar mana. Faqat ham poliglarimiz bor. Eshiklarda sumka bor ekan. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Qo'lni sumka qilingan.
Metan gaz, temir metan ve pasporlarla yürüyüce. Kraskası tamastı koza diyeceğiz. Aradnoy turibdi. Narxi qancha bo'ladi? 50 deyapti. 50 mingdan narx qo'yiladi. Variantiga ham kelishamizmi yo'qmi aka? Naqdga kelsamiz-a? Qayerdiki? Sarosiyo tumani avtomashinasi. Naqd bo'lsa qanchagacha kelsak bo'ladi? Qancha atrof bo'ladi aka? Qabr 2 minut beramiz. Ozroq o'tib beramiz-a, qo'yaroq qolib. Telefon nomerini aytib qo'y. 90 qayerda bo'lar? 505 88 89 raqami. XX so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan XX2. Mana qizil rangdagi 2009 yildagi XX2 Donus 1.6 motorda. Metallarimiz uchun stanovka qilinglar. Tak holatlari. Aldaraqdan ko'rinishi. Balonlarimiz yaxshi holatda turibdi ekan hammasi. Salonni ko'rsatdik. Sana işi yaxshi qalar ekan, polik qopqonasi bor. Necha kilometr yurgan ekan? 272 000. 272 000 qarabay. Orqasini rochasmi? Orqasini ko'taraylik ekan. Orqasini rochasmi? Kraskalar radnoy aka. Kraskalar radnoy. Sonra ochib ko'rsak orqada. Mana bor mana. Temir metani bor. Zapas balonlar joyida ekan. Hammasi prosta mana bu turmas ekan, ushlab turish kerak ekan, o'shancha yaxshi ko'rib turadi. Aka narx qancha bo'ladi ekan? 45 deyapti, kelishamiz. 45 million narx qo'yib kelishsa bo'ladi. Variantiga ham kelishamizmi yo'qmi aka? Variant yo'q, faqat narxga biz kelsa bo'ladi. Qayerga? Otan soytuman avtomashinasi. Ozroq yetmay qolsa kutamiz aka. Naqdiga qancha bo'lsa kelsak bo'ladi aka. Naqdiga qancha? Telefon qilsak kelsak bo'ladi. Qo'yaroq qilib beramiz. Telefon nomerini aytib qo'y. 91 kod bilan. 99 kod bilan. 376 65 52. XX so'ragan obunachilarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan XX. Oldini bir ochib olasizmi? Hozir o'zimiz ochib olsak. Mana ochib olamiz. 1.6 ekan-da. 1.6 metan bor avtomashinada. Ha, akkumulyatorlarini yangiribdi. Bu kraska tozami qanday bo'lganmi? Kraska bo'lgan. Seli bo'lganmi? Samora uncha qolgan avtomashinaga. Mana eshigimiz avtomashinalari, polik bor, chiqol baribir qilish kerak. Barlar bor avtomashinada, mana audio sistemamiz, telefon qo'yishga joylarimiz bor. Qarabay qancha bo'lgan? Pullarimiz gidravlik mana. 337 000 km masofani bosib o'tgan. Xo'p, salonda etak boshqa o'zgartirishimiz yo'q aytadigan. Orqani bir ochib, orqani ko'rsak. Mana, orqa eshik yaxshi qalarimiz. Orqada ham bo'ligimiz, chiqolimiz bor. Chiqol eskirib qoldi, qilish kerak. Mana, qarang, o'ng tarafini ko'rsa. Orqada bakterlarda, mana bu yerdan eksik yozuvlarimiz bilan uylarga ortaga birazdan qo'shimcha deydilar. O kolonka. Shu trasmaga yopilib ketadi. Balonlar. Zapas balon bor ekan. Zapaska ham bor. Bu kolonka bu shunchaki turibdi. Ishlaydimi? Ishlaydi. Nimalari bo'lmadi. Hammasi bor. Bo'lmadi. Kraska tozami ekan? Kraska ham bor dedingiz-a? Kraska bor har joyda. Lekin to'liq emas. Har joyda bor lekin-a. Narx qancha bo'layapti? 48. 48 ming narx qo'ycha. Variantiga kelishamizmi yo'qmi? Variantiga ham kelishamiz. Boshdan qanchalarini berib kelsak bo'ladi? Yo'q, barter bo'lsa. Ha, barter bo'lsa kelsa bo'ladi. Qanday mashinaga? Matiz. Nexan.
Ha, yil yangiroq Nexia bo'lsa. Ustiga daflata bilan kelishsa bo'ladi. Qayerdagi avtomashina? Sarasho. Sarasho tumani avtomashinasi. Telefon nomeri aytib qo'ying. 94 94 bilan 202 202 32 24. 32 24.